1957 yil 4-oktyabr oqshomida plyaj to'pidan biroz kattaroq sayqallangan alyuminiy qotishma sharidan olingan radio signallari butun dunyoga insoniyat monumental ostonadan o'tganini e'lon qildi. Biz kosmos asrga kirdik. Sputnik 1 ni muvaffaqiyatli uchirish va past elliptik orbitaga joylashtirish orqali Sovet Ittifoqi kosmik poygada birinchi o'rinni egalladi. Sputnik 1 dunyodagi birinchi sun'iy apparat edi. Bu juda kichik edi. Uning diametri taxminan 58 santimetr edi. Uning to'liq nomi eng oddiy Sputnik 1 edi. Sputnik nomi butun dunyoga mashhur bo'ldi. Yerning birinchi sun'iy yo'ldoshi nima edi? Ichki komponentining og'irligining katta qismi 3ta kumush sinik akkumulyatordan olingan. Biri kichik ventilyatorni quvvatlantirsa, qolgan 2ta akkumulyator oddiy radio uzatgichlardan quvvat oldi. Ushbu 1 vattli transmitterlar 2ta juft antennalarga ulangan. Bir juft uzunligi 2.4 metr, ikkinchisi esa 2.9 metr bo'lib, 2 xil chastotada efirga uzatish uchun mo'ljallangan. Juftlangan konfiguratsiya sun'iy yo'ldosh qaysi tomonga yo'naltirilgan bo'lishdan qat'iy nazar sun'iy yo'ldoshning eshittirish signallari yerdan eshitilishi uchun egilgan. Antennalar biriktirilgan yarim sharda ichki haroratni tartibga solishga yordam beradigan qo'shimcha tashqi qobiq mavjud edi. Sun'iy yo'ldoshning 2.5 bir-biridan germetik tarzda muhrlangani va ichki qismiga azot gazi yordamida 1.3 atmosferagacha bosim o'tkazilgan. Ventilyator ichki harorat 30 gradusgacha ko'tarilganda ishlashga mo'ljallangan bo'lib, u gazni sovutadigan tashqi qobiqqa aylantiradi. Alyuminiy qotishma qobig'i magniy va titan bilan mustahkamlangan. Sun'iy yo'ldosh quyosh nurini yaxshiroq aks ettirishi uchun uning yuzasi ixtiyotkorlik bilan sayqallangan. Bu esa uni osmonda, ayniqsa u Amerika Qo'shma Shtatlari ustida bo'lganida osongina ko'rish imkonini beradi. Sputnik 1 ni koinotga yetkazish usuli. Sputnik 1 ning eng katta yutug'i aslida koinotga chiqish bo'ldi. U buni Sovet Ittifoqi tomonidan ishlab chiqilgan raketa qildi. Bu dunyodagi birinchi qit'alararo ballistik raketa R-7 edi. Ikkinchi bosqichli raketada 28 metr uzunlikdagi asosiy fulyaj 4ta tashqi kuchaytirgichga ega edi. Suyuq kislorod va kerosin aralashmasi bilan ishlaydigan kuchaytirgichlar dastlabki ko'tarishni ta'minlab, 120 soniyada 160 tonnaga yaqin yoqilg'ini yoqib yubordi. 86 tonnadan sal ko'proq yoqilg'ini tashiydigan ikkinchi bosqichli asosiy raketaning yonish vaqti 300 soniya edi. Raketa Moskva vaqti bilan soat 10:29 da Qozog'istondagi Boyqo'ng'ir kosmodromi deb nomlanuvchi maxfiy inshootdan ko'tarilgan. R-7 raketasi uchishdan 295 soniya o'tib orbitaga chiqqan va sun'iy yo'ldosh taxminan 20 soniyadan keyin ajralib chiqqan. Sovet hukumati Sputnik 1 ning muvaffaqiyati haqida bir necha soat ichida e'lon qildi. Dunyo bo'ylab barcha radio havaskorlari ushbu chastotalarni sozlashlari va sun'iy yo'ldosh signallarini eshitishi mumkin edi. Sputnik 1 21 kun davomida batareyalari tugaguncha signal uzatdi. U kosmosda 96 kun qoldi. 1958 yil 4-yanvarda yer atmosferasiga qayta kirib, yonib ketdi. Bu vaqt ichida u taxminan 29 000 km/soat tezlikda harakatlanib, sayyoramiz atrofida 1440 ta burilishni amalga oshirdi.